Hammaga salom, sizlar bilan Asror va men yangi video olishga harakat qildim va bu parkurni o'taman va men Supreme Delistik faqat yasagandan keyin qo'yishi suvdan chiqib ketibdi. Сохранить ni. Va nihoyat qo'l va mana. Mana parkur. Qo'ygan, iltimos. Va men bundan o'tib, va bunaqa win deb yozdim. O'tishni boshlaymiz. The play. Oliy qilib ketishimga hozir sakraymiz. O'ylamiz. Hozir pastga tushsam ham o'ylayman. Blok sinishi kerak. O'lishimga sal qoldi. Mana shunaqa sakrab. Let's go. Let's go. O'lishimga sal qoldi. Bu nima endi? Bu what? Stop. Jonim tugasa, hamma blokka bittadan tushib chiqishim kerak bo'lsa, hisoblanmaydi. Tepaga chiq, tepaga chiq, tepaga chiq. O'zim o'ylaman. Bu tepaga pastga chiq ekan. Ana vin, ana vin, ana vin. Voy, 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 basharing yo'q. Tushib ketgandim, zo'r qo'si. Va men bitta Minecraftni ham qurishga harakat qilaman. Voy, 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 bu tushmadim ku savolda va men yetdim. This is easy, brother. Masalan, men yetdim va men vana ichida o'tiribman. Va ini ichida o'tirib bo'lmaydi, lekin nima ichida o'tirsa bo'ladi. Xullas, men endi Minecraftda qurishmoqchiman. Sizlarda shartta Minecraftda bor paydo bo'lib qoladi.